Assalomu alaykum. Sport olamidagi so'nggi yangiliklar bilan yaqin daqiqalar ichida. Gent Shomurodovni 5 million yevroga sotib olmoqchi bo'ldi, ammo Rostov bunga rozi bo'lmadi. Belgiya klubining Eldor Shomurodov borasida Rostovga yuborgan so'rovining moliyaviy tafsilotlari ma'lum qilindi, deya xabar beradi Sport 24 nashri. Manbada keltirilishicha, Gent o'zbekistonlik forwardning transferi uchun 5 million yevro taklif qilgan. Kelishuv amalga oshsa, Rostov 2 million yevroni darhol qo'lga kiritib, keyingi yil 1,5 va 2 yildan so'ng yana 1,5 million yevroga ega chiqardi. Shomurodov 2017-yilning yozida Bunyodkordan 300 ming yevro evaziga Rostovliklar safiga kelib qo'shilgan. U joriy mavsum RPLda 25 ta bahs o'tkazib 11+6 natija qayd etgan. 25 yoshli hujumchining klub bilan amaldagi shartnomasi esa 2024-yilning yozigacha mo'ljallangan. Jasurbek Yaxshiboyev: Yevrokubiklarda o'ynash uchun Shaxtyorga o'tdim. Energetik BGO'dan Shaxtyor klubiga o'tgan hamyurtimiz Jasurbek Yaxshiboyev yangi klubi rasmiy sayti uchun intervyu berdi. Barte, Dinamo, Brest klublaridan taklif bo'ldi, lekin men Shaxtyorda o'ynashni xohladim. Yevropa ligasida o'ynash imkoniyati borligi jamoaga o'tishingizga qo'shimcha fakt bo'ldimi? Ha, albatta, har bir futbolchi Chempionlar ligasi va Yevropa ligasida o'ynashni istaydi. Bular yuqori darajadagi musobaqalar hisoblanadi, deydi futbolchi. Koreya chempionati: Anyang G'iyosov bilan tuzilgan shartnoma o'zaro kelishuv asosida bekor qilindi. O'zbekistonlik yarim himoyachi Xurshid G'iyosov Anyangdan ketdi. Anyang ikki tomonning kelishuvi asosida yarim himoyachi Xurshid G'iyosov bilan tuzilgan shartnomani bekor qildi. Jamoaning barcha a'zolari G'iyosovning kelgusidagi faoliyatiga baxt omad tilab qoladilar, deyiladi rasmiy xabarda. Eslatib o'tamiz, hamyurtimiz joriy mavsum Anyang tarkibida 4 ta o'yinda maydonga tushib 1 ta gol urishga erishgandi. Futbolchi katta ehtimol yana Bunyodkorga qaytsa kerak. Yevropa Chempionlar Ligasi chorak finalga qur'a tashlandi. UEFA shtab-kvartirasi Nyonda Chempionlar Ligasi uchun qur'a tashlash marosimi bo'lib o'tdi. Chorak final juftliklari: Real Madrid Manchester City juftligi g'olibi, Lyon Juventus g'olibi bilan o'ynaydi. Leipzig Atletico Madrid, Napoli Barcelona juftligi g'olibi, Chelsea Bavariya juftligi g'olibi bilan bahs olib boradi. Atalanta Paris Saint-Germain. Yevropa Ligasi chorak finaliga qur'a tashlandi. Qur'a natijalari: Shaxtyor Donetsk Wolfsburg qarama-qarshiligi, Basel Frankfurt juftligiga qarshi. Manchester United LASK juftligi, Kopengagen Istanbul Başakşehir qarama-qarshiligi. Inter Xetafe juftligi, Leverkusen Bayer va Glasgow Rangers juftligi qarama-qarshiligi. Wolverhampton va Olympiakos Roma Sevilla qarama-qarshiligi. O'zbekiston Superligasi markazlashgan holda davom etishi mumkin. O'zPFL Superliganing 10-chi, 11-chi va 12-chi tur uchrashuvlarini markazlashgan holda Toshkent shahri va Toshkent viloyatida o'tkazish rejasini ishlab chiqmoqda. Markazlashgan holatdan biz birinchi navbatda Superliga uchrashuvlari davomiyligini saqlab qolamiz. Uchrashuvlarni va klublarni nazorat qilishdagi qiyinchiliklardan esa qisman xalos bo'lamiz. Bunda albatta Ichki ishlar vazirligi, SES hamda MTRK, shuningdek Lokomotiv, Bunyodkor, Paxtakor, AGMK va Metallurg klublarining qo'llab-quvvatlovga, qolgan jamoalarning esa chempionat uchrashuvlari to'xtab qolmasligi yo'lida bir yoqadan bosh chiqarishlariga erishishimiz kerak bo'ladi, deb yozadi PFL bosh direktori vazifasini bajaruvchi Diyor Imomxo'jayev Telegramdagi o'z kanalida. Chempionlar Ligasi: Ronaldo Realga qarshi o'ynaydimi? Xabaringiz bor, bugun Yevropa Chempionlar Ligasi chorak finaliga qur'a tashlandi. Agar Real City, Juventus esa Lyon to'siqdan o'ta olsa, chorak finalda Ronaldo sobiq klubiga qarshi o'ynashi mumkin. Ma'lumot uchun, Real o'z maydonida Manchester City'ga 1-2 hisobida yutqazgan. Juventus esa safarda Lyonga 0-1 hisobida mag'lub bo'lgandi. Bizda esa hozircha shu: sog' salomat bo'ling.